Sizlar assalomu alaykum hammaga. Bilasizlar 2 kundan beri mazam yo'q edi. Ko'pchilik auditorimdagilar yozdi, o'zingizga dam soldirib oling, nazar bor, hasad bor deb. Xullas, turmush o'rtog'im dam soldilar, domla kelib dam soldilar va domla aytdilarki, kecha bitta hijobi ovoring sunnat tochkalaringizga o'sha ko'z, nazar, hasad hammasi chiqib ketadi dedilar. Men ertalabdan hijom olgani keldim. Sizlar qaranglar, hamma narsa одноразовый. Keyin so'ramoqchi edim, chuqur kesib tashlaysizmi, qonab, izlari qolib ketadi. Yo'q, umuman chuqur kesilmaydi. Sizdan ham donidek kesiladi. Umuman badaningizda qon ham oqib yurmaydi. Shu yerda olganingizdan keyin shunday ko'p deydi, izi ham qolmaydi. Shunaqa yengil bo'ldi, maza qilolman. O'zi odamni qon tomirdan tashqari teri ostida yomon qonlari bo'lar ekan. Har 3 oyda, 6 oyda uni tozalab turish kerak ekan. Organizm keyin yangi qon ishlab chiqaradi.